Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Farhod Tuz kanalini ashaddi obunachilari Edilboy Arashan qo'zi qo'chqorishki bozor. Do'stlar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur arzonchilar, optimchilar yig'ilgan Saroq qishlog'iga do'stlar Qirg'izistondan kelgan qo'zilarimizni narxnavosini yoritish uchun keldik. O'sha Maftuniyman ko'chasida Mdek qo'rallari, mdek qilib chiqqan akamiz bor edilar. Hamma tanidi, yo tanimaganlar bormi? Xudo xolasa bugungi videomizda narxini o'ta go'zal qilib beradigan Obbataga. Bo'lsa aka. Charchamayapsizmi? Siz? Jon soqqin. Endi quyoshga mani qo'yib qo'ying. Mazza. Qovog'im somaydi. Kulib so'raqim, semga qarang. Ha, kulgi. Quyosh tushyapti, jon aka. Qovog'im somaq menga. Soganim yo'q, quyosh tushyapti, jon aka. Endi o'ting mana. Ha, o'ting. Ana endi mana. Xudoga shukr, aman. Aka, sizni obunachilarimiz ko'rsa kayfiyat ko'tariladi. Mazza qilib so'mka qilamiz-a, nimayadir. Chunki qo'zilarni ham o'ta go'zallari. Ho'p, qarang, barakasi ham bor. Qaranglar, bunaqa uzun-uzun qo'zilar, lekin narxda ham arzon qilib berasiz, bilishadi. Bugungi videomizda arzon qilib berasizmi yo'q? Farajon, yengil qo'yamiz. Obidjon ham aynidi degan video bo'ladimi? Yo'q, yo'q, aynimaydi. Aynimaydimi Obidjon? Aynimaydi. Gap yo'q. Mazza kiribdi ularga. Ey, tammimi, tammimi Obidjon aka. Nechta patta soni? Farajon, 60 ta. Qirg'iziston Talas adashmasam. Qirg'iziston Talasmi? Bitiraverasiz. To'g'rimi? O'zingiz xushoyish sog' bo'lsin. Gapirishga o'rganing. Do'stlar, Qirg'izistonni Talasdan keyin qo'chqonlarimiz muqarrilar quloqlarini. Muqarrilar. Ma'lum qaraylar. Ma'lum qaraylar jonivorlar. Mashina hammasini Farajon. Barakasini ber. Necha oylik bo'ldingiz? Farajon, mashina 6-7 oylik atrofida. 6 oy 7 oy. Gap yo'q. 6 oy 7 oy. 8 oylik, 9 oylik deb bu yolg'on gapni keragi yo'q. Endi xomichot shuna tevas bo'lmaganmiz yana-yu. Ha. To'g'ri gap. Realni bo'lsin. Obchi soni nechta edi? 60 ta, Farajon, bo'ladi 60 ta. 60 ta. Yema ochib og'ri sinadingizmi? Farajon, 2 haftaga behech yosini olishaveradi. 2 haftaga. 2 hafta. Gap yo'q, jon. Bunday qo'zlar badani ham yomon emas. Barakasini bersin. Bundan keyin qorilari ham bor, desa bularni. Bundan keyin xudo xohlasa shular qoralari bor. Gap yo'q, bularni qoralari ham bor. Endi aka, to'g'risi gapirgim ham kelmayapti. Kayfiyatingiz yo'q, qovoq soli. Baraka qilyapsiz aka. Menda kayfiyat bo'lmagan u, hamma qovoq soy yuraveraman men. Agami joni sog' bo'lsa. Kulishiga bormanda agami, kulishiga bor. Kundirgim kelaveradi nimagadir aka sizni. Chiroyli kulaman. Joni sog' bo'lsa aka, narxini qanaqa qilib berasiz endi? Farajon, xolos yengil qo'yamiz. Ha, shunaqa yengil qo'ying mana aka, obunachilarimiz sizni biladi. Mazza qilib soda qilib olishsin. Farajon, 24 dan olish bo'lsin. 2400 dan. 2.5 emas, 24 dan olish bo'lsin. Yo, aka, el qatori pol. Yo, Farajon, el qatori bo'lgani yo'q. Aka, qo'pol gap, bitta gap bor. Ay, trendga chiqib ketgan gap bor dedi. Endi chivarch dedi, uchta qo'pol. Aga bo'lmay qolyapti aka. O'tib gapiring aka. Qovog'ingiz solmang, men hozir yomon gap gapirmadim. Trendga gap gapirdim xolos. O'tib, o'tib gapiring. 2300 dan bir joyga olasan. Ha, xayri ham bor. Olis. Barakasini bersin. O'tib berasiz. Telefon qilishyapsan, Farajon, 2300 dan bir joyga bo'lsa, xayrasa o'tib beraman. O'tib beradigan joyi bor. Bor, o'tib beraman. Gap yo'q. Do'stlar, 2300 ming so'mdan o'tadigan joy bor, lekin qo'zilarimizni ko'ryapsizlar, beli yo'g'on, dumbasidan, bo'ynidan turuvi ketgan qo'zilarimiz. Bu qo'zilarni olib boqadigan bo'lsalaringiz, Obidjon, yaxshi ham qutqargan ekansan, yaxshi ham olgan ekanman. O'ta zo'r qo'chqor bo'ldi. Endi 150 kilo bo'ldi, yana darish ketadi deysa mazza qiladigan joy, yaxshi joy. Ana bu kayibdi. Ana bu kayib. Kam bo'lmang, barakasini bersin. Endi aka, qarang, o'tdansan tayoq tashlab olsan nechi pul? 10 ta olaman deydiganlar shuni tayoq tashlasan nechi pul? Farajon, to'g'ri gap aytish kerak, hammani ham qurib yetolmaydi bir joyga olish. Hoppa, to'g'ri. Qurib yetolmaydi, ichidan shuni tayoq tashlasa ham, ha? O'shanaqa ketaveradi optim narxda. Yarimini olsa ham. Yarimini olsa ham. 10 ta olsa ham. 10 ta shuni ajratsam shunaqa ketaveradi. 5 ta gap taxtashasa ham. Ey, olasan Farajon. Maqsad, maqsad Farajon, to'g'ri gapda bu sotish. Sotish. To'g'ri gap. Boqqan olib kelinmagan. Tanlab olmasa mana shuni kelinadi, mana 5 ta shuni olaman deysa, olishaveradi. 5 ta ajratib olsa. Chatag'i yo'q. Tanlab olsa qo'shiladi. Tanlab olsa, lekin qo'shiladi. Farajon, to'g'ri gap, buni ichida 2.5 millionga 1 million qo'zilar ham bor. 2.5 millionga 1 million, katta garbanoz ko'pda tumshuqlari, jonivor. To'g'ri gapda chiqaradi-da. Lekin shu labiz, labiz ketaveradi. Maqsad uni sotish, to'g'ri gap.
Do'stlar, mana endi keyingi partiyalarni olib chiqib yubordik. Hisori zotidan, bo'ynidan, dumbasidan tulluqlari ketishni boshlagan o'sha to'g'liga o'tib qo'ygan qo'chqorlarimiz. Qarajat haqiqiy hisori. Ko'rib turibsiz hisoraligini. Xudo xolasi og'odan baraka topadigan narsa. Endi maqsad narx ko'tarishmi qo'yingiz maqsad? Maqsadmi? Maqsad bu sotish. Qo'ydi maqtamayman, qarajat. Ha, narxi bilan gapiring, unaqa qo'yingiz. Sora toza edi. Ketdi mana. Narxini ayting, keyin ma'lumotini beraylik. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah. So'rag'an ham yo'ldan olib qo'yaman, qaraja. 23 dan oshilsin buni ham. Ya, Usmonjon. Lo'xni o'ylaydi bular bizni, deyapti-ku. Lo'xni o'ylaydilar bizni, deyapti-ku. Nima bo'lsa lo'x, nima bo'lsa lo'x. Qimmat aytibman, qaraja. O'tadigan joyi bormi? Abdujon aka, yo'q, o'tadigan joy. Shunisidan gaplashinglar bo'ldi. Qarajon. Ha. Yoshligimda dadamlar alaqana keladi meni. Klassikaga solib, doktorga olib borgan ekanlar. Ha. Xudo xolasa o'zimizgina o'zimiz alaqmaganmiz. Ha. To'g'ri gap. Aytganimiz bo'lmaydi. Doktorda kesilgan. Ha. Hijolati yo'q uni. Endi o'tib beringlar aka. Nech bo'ldi qarajon mana vijdoni. Obid aka degan ismingiz bormi? Dadangiz Obidjon ismi qo'ygan o'shanda, men o'sha yerda edim. Ha. To'g'risi, 97-yil bo'lsam ham. Ha, men 93-man, shu bilmaydi. Obid aka. Xursandchilik nima aytsan aka? Kulishib savdo qilsa qani. O'shini aytayapman, Obid aka kelib ketadigan narsa. Bundan oldingilarda ham 2 million 300 dan qo'ygansiz aka. Bundan o'tib bering. Qarachi, aqabaqasi 2 million 200 ming so'mdan olish olsin. 2 million 200 dan hammasini bir joyga olganga. Yarimini shuni bo'lib olsam 2 million 200 ming. Aka, 2 million 200 ming so'mdan hammasini bir joyga olganga berasiz. Ha. Sunnatiga ko'ra ham qo'yib berasim kelsa bo'lishimi. Telefon qilishingiz Farajon. Davlat bilan davlat, ha? O'sha gapmi? O'sha gapga. Jon hisob bo'lsin. Endi mana buni qo'zlari ham ko'rib qo'ying Farajon. O'zi turuvdan ketgan. Mana oldiga ko'r. Turuvga kelganmi? Tulab ketadashni. Mana shu bera qo'y. Jonova. Endi mana shu qo'zlari Farajon mana bir oylik kattaroq. To'g'ri gapirish kerak. Toppa to'g'ri. Barakasini bersin. Mana buni ularga ham ko'ring. Mana mana. O'ta go'zal. Simjun variant. Juni kuyishdi boshladi. Endi bitta aybingiz bor ekan, na aka. Nima aybim bor ekan? Rangi qora ekanmi? Yo'q, rangi qoraligi bas. Ey! Obid aka o'ldirasiz odamni aka, o'ldirasiz, ishoning. Sizni tanigansiz bilan so'ragan obunachilarimiz yozib qo'ysin, so'dani ham o'ldiradi, kuldiraverib. Obid aka, pardozini ham qilmabsiz-da qo'ylardi. Farajon, halol opaga aytish kerak, kechqurun soat 1:00 da yetib keldi qo'ylar. Gap yo'q. Pardozini pulni o'tib berasiz. Telefon qilish olsin Farajon. O'tib beraman. Joni sog' bo'lsin. Nima ochmoqqa kafolat qanaqa? Aytayapman Farajon, bir hafta 10 kun xotirjam sanab olinaveradi bizda. O'chaqlari bor. Agregat pulni ham o'tib beraman Farajon. Agregat ham. Yungini olinglar. Ha. Yungini olgizdirmasa olgizdirasiz. A ber deysiz, a beraveraman ham. Joni sog' bo'lsin. Prosta ana bo'ldi. Vaqt bo'lmadi, to'g'ri gap qarang. Lekin bu narsa olish kerak emas. Do'stona maslahat. Barakasini bersin. Olish kerak. Mana o'z deyarli juni kuyib qoldi o'zi bo'ladi. Tulashga keldi Faraja. Gap, tulab oladi. O'z tulaydi. Endi olib ber, sog' beraverasiz. Aytayapman biz. Obidjon aka. Lekin sigda prab. Toppa to'g'ri. Endi bitta narsa. 10 ta olaman deb tayoq tashlasa ham o'sha narxda. Faraja, bundan oldin videomizda ham aytdim, bundan oldin partiyada. Shu yarim olaman desa ham, 10 ta olaman desa ham shu Proshu tayyorlasa ketaveradi. Tanlab olgangacha. Tanlab olganga Farajon 100 ming so'm puliz. 23 dan tanlab olaveradi. Tanlab olish bo'ladi. Joningiz sog' bo'lsin, barakasini bersin. Lekin bitta narsani aytaman. Obidjon aka hozir chiqargan sariqlarimizdan, lekin bular baquvvat. Prosta aytib qo'yaman. Prosta endi rangi o'zing pasiyentligiga 2300 dan ustiga tulagani bermaydi. Yo'q, bozorda ham bermaydi. Lekin tanlab aytib qo'ydi. Qirg'iziston o'zida ham bermaydi Farajon. Joningiz sog' bo'lsin aka, barakasini bersin. O'zida ham bermaydi. Labizlarimiz ketaveradi Farajon. Xudo xolasa dastavkalari o'sha O'zbekiston bo'yicha qilib beriladi. Yashardan chiqib qolmasa, Xudo xolasa qilib beryapmiz, qilib beramiz ham. Kam bo'lmaydi. Umringiz uzoq bo'lsin. Bo'yimiz kalta bo'lgan Nodog'a shu shopurlarimizning qadami o'ta uzun ekan.
Borib kelishyaptimi yerga. Sog'mi, takrar. Sizdan shu antiqor gaplarni eshitib turamiz. Hamma gap urushiradi xolasa. Miyaga yangilik bo'ladi sizda gapirgan gaplar. Sog'ingiz sog' bo'lsa aka. Endi aka bitta narsa. Bundan ham pulingini bormi? Bor, faraj. Obunachilarimiz issiqda kutib turmasdan. Tas ochib olib chiqib ko'rsatsin. Undan ham faraj. Sog'ingiz sog' bo'lsa. Do'stlar, mana endi videomizning so'ngida narxi arzon ser xaridor kambag'alni boy qiladigan cho'ntagini to'ldiradigan varianti. 5 dona xolos, 5 dona, 3 tasini yunga olingan, 2 tasini yunga olinmagan holatini ko'ryapsizlar. Quloqlarni garvon o'zlariga to'l beringlar, jonivorni. Eng qizig'iki videoning so'ngida Obidjon aka narxini arzon qilib chiqaramiz degan biz. Salkam bekor, faraja. Bularda sog'lomligi qanaqa degani ham hujjat oldi. Eshik yoptirib qo'ydim. Yugurganda Malibekka primer bor-ku. Damini oladi. Razgom o'ta o'ta ekan. Ay 95 dizinda bossangiz ham unaqa emas. Bavlar bersak razgom o'ta kuchli ekan. Tez ekan, aka. Sog'lomligi sog'lom ekan, ko'rdim. Kerak emas. Yo'q, yo'q, kerak emas. Kerak ichida. Ko'rdim ko'zim bilan. O'ta sho'x ekan. Faraja 2 million nosh bo'lsin. O'ta bering. Telefon qilsa o'ta beraman. Jonim sog' bo'lsin. Shuncha qiynalganiga ham. Bu odamni tili galisti yop qoladi dedi. O'sha odam quvib keldi. To'xtang aka, buni uyda syomka qilmasak bo'lmas ekan deb, mana eshikni orqasiga qisib olib syomka qilyapmiz. Xudo xolasa bularni ham sog'lomligiga garantiyasini berasiz. Bemalol sinab yema ochmog'ini ko'rishaveradi. Bo'ylarini 70 plus minus yosh olsa. Plus minus yosh olsa. Minus ham qo'yaq. Chani sog' bo'lsin. Gapirtirgim kelyapti, gapirmadim. Charchadim. Gapirmadim. Aka, bu insonga rahmat. Bor, o'shadan haydab keldi. Kamroja kelaverasizlar, xolos. Arzon beraman. Shuncha yugurgan issiqda. Barakasini bersin. Battar o'ling.